Rahmonir Rahim. Bizlarga binonda bo'layotgan inog'alarga salom ehtiromimizni taqdim qilamiz. Bu kecha biz viloyati Juzjon qariyai G'azarxona deyotgan qishloqda aziz mehribon yosh ulug'imiz marhum Akbarboy akamizni nur diydasi Xudo Mamatjonni arusi to'yi. Xudovand Akbarboy akamizni ham joylarini jannat qilsin, ruhlarini shod qilsin. Bu Xudo Mamatjonni to'yi tog'alarga, akalarga, inog'alarga, tog'a jiyanlarga, bir xusus mardimi G'azarxonani musafirlarga, javonlarga neki muborak bo'lsin. Kecha bizlar bilan binonda bo'ling. Safai rasmiy vardishi Jozjonni unutmanglar. Inshaalloh go'rashimiz katta Oqchadan, Andxuydan, har yerdan polvon da'vat qildik. Inshaalloh kattadan katta musobaqa pahlavonlarimiz bor. Xudovand beradi obro'ni inshaalloh. Avvalo Xudo, Xudovand obro' bersin. Qolgan bandaga ko'shishimizni qilamiz. Polvonlarga ham andozaki tovonimiz bor. Xabar berdik, xat berdik, da'vat qildik. Hamma zotlarini aytishdi. Inshaalloh polvonlarni ham hammasi kelaman deb va'da qildilar. Inshaalloh Xudo qilsin, kecha yaxshi bir kurash, yaxshi bir musobaqa bo'lsin. Kasoniki xorij mamlakatlardagi bizlarni ko'radilar, uzoq yerlarda ko'radilar, ularga ham ehtiromotimizni taqdim qilamiz. Ki bizlar bilan binanda bo'ling, agar qaysi bir payomi tabrikingiz bo'lsa, yo bir qaysi bir aytilayotgan gaplaringiz bo'lsa, ustod Mas'ud va man xizmatlaringizga inshaalloh mani WhatsApp shumoramni sizlarga aytib beradilar. Inshaalloh man sizlar bilan inshaalloh bizlarga binanda bo'ling, bizlarni unutmanglar. Sog' salomat bo'ling. Vaqti namozi shom ham bo'ldi, inshaalloh shomdan qolmaylik. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum.